Хаос Фасад obunachiları, shu go'zal fasadni, shu go'zal manzarani sizlar bilan bir ulashayim dedim. Video maqtanish emas, просто haqiqatdan did bilan zatilgan yerlar, o'ta did bilan zatilgan. Bu Tojikistonda, Dushanbeda parlamenti. Bu prezidentni bolasini parlamenti ekan. Bu yon tarafda, yon tarafda o'ziniki ekan. Bu ham yana bir здания lardan yana nasi, undan prezidentni nasini ko'rsatib turibdi ekranda. Hozir Tojikiston prezidenti ko'rsatib turibdi. Xullas, o'ta go'zal zatilgan здание. 5 ketdim. Вообще havas etdim. O'ta did bilan zatilgan. Tojikiston, Dushanbe.